Şunda yani iki devlet rahbarı gaplashib turishganda nimadir bo'ldi shu Ramzan Kadirov cho'ntagini ko'lib telefon chiqarib menga onam telefon qilyapti. Bo'lmasam tez javob ber onangga, tez javob ber, kuttirma onangni deyapti. Ko'ryapsizmi? Davlat rahbarlari bo'lsa bu yerda qana ishlar hal bo'layotgandir. Ko'ryapsizmi? Shunaqangi katta ish hal bo'layotganda ham onani qo'ng'irog'ini birinchi o'ringa ko'taryapti. Ramzan Kadirov ham Putin ham qani. To'g'ri, Ramzan Kadirov musulmon, Putin misol. Bilmadim qaysi dindagi nasroniy bo'lsa kerak, Alloh a'lam. Endi shu nasroniy ibrat qilib ko'rsatasizmi deyishlaringiz mumkin. Nima bo'lgan, qaysi din vakili bo'lgan taqdirda ham nima qildi? Onaga zo'r hurmat ko'rsatib qo'ydi. O'sha Kadirovning onasiga bo'lsa. Ramzan Kadirovga ham qoyil qolish kerak. Hozir prezident oldimda turib-turib qo'lini cho'ntagiga tiqib qizil deyiz qo'ymadi. Onam telefon qilayotgan bo'lishi mumkin deb oldi telefon. Qarasa haqiqatan ham javob beryapti. Ko'ryapsizmi? Onani shunaqa hurmat qilish kerak. Otani shunaqa hurmat qilish kerak.